Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi obyektimizda Energy Parkda joylashgan 3 xona 101 kvadratli умный дом ni обзор qilib ko'rsatamiz. Qani ketdi. Uyingizda o'tgan eng yaqin do'stingiz mana shu xonadonni yuborib qo'yish shunaqa uy nasib qilsin. Qani, bismillahir. Kirish qismimizda ko'rasizlar, встроенный shkaflar o'rnatilgan va сразу chap tomonimizda oshxonamizda joylashgan oshxona ko'rasiz. Juda ham katta, просторный, keng, shinam qilingan. Texnika hammasi Bosch. Bu yerda ko'rasizlar, kofe mashinagacha qilingan. Посудомойка lar qilingan полностью. Mana bitta, mana hammasi tosh. Bemalol bu yerda sakkizta odam o'tirsa bo'ladi bemalol. Ho'p, bu yoqda esa balkonchigimiz bor. Hozir balkonni ko'rsatib chiqaman. Balkondan сразу park ko'rasizlar. Mana двор lari такой зеленый, chiroyli qilingan parklar judayam. Ho'p, bu yerdan chiqdi, oshxona bilan zalni ajratib turadigan anaqangi eshiklar o'rnatilgan bu yerda и alohida bu yoqdan kirib chiqsangiz bo'ladi. Hamma mebellarimiz Turkiya qo'yilgan. Bu yerda sakkiztalik o'tiradigan stol. Mana bularga ahamiyat bering, qanaqa dahshat tasvir qilingan. Bu ham мягкий zonamiz, bu ham tosh. Televizor LG originali qo'yilgan. Bu yoqda живой gullar qilingan. Eshiklarga ham ahamiyat bersangiz, judayam chiroyli eshiklar, noyob eshiklar o'rnatilgan. Do'stlar, ko'rasizlarmi, uyimiz 100% тёплый pol qilingan, hamma uyimiz скрытый eshiklari qilingan. Bu yerda санузел imiz, texnikalar hammasi Bosch. Bu yerda стиралка larimiz, ranglar judayam zo'r tanlangan. Ho'p, bu yoqda esa детский xonamiz ham judayam просторный, keng. Bu yerda o'zini встроенный shkaflari, bu yerda, bu yoqda ham bor, konditsioner qo'yilgan Bosch. Bu xonadonimiz judayam zo'r remont qilingan, maza qilib oilaviy yashaydigan. Bu master спальня miz. Master спальня o'zida bitta санузел i bor. Dizayn proyekt judayam chiroyli qilingan. Сквозной xonadonimiz. Bu yoq спальня miz ko'rinish holati. Bu yerda ham LG original televizor, Samsung qo'yilgan. Shkaflarga ahamiyat bering, qanaqa zo'r. Hamma bu texnika Bosch qo'yilgan, konditsionerimiz ham Bosch qo'yilgan, do'stlar. Bu uyimiz narxi 250 000, kelishtiradigan joylarimiz bor. Успеть qilinglar, yaqinlarga jo'natib qo'yinglar. Hammaga rahmat, sog' salomat bo'linglar. Hammaga xayr.